Surxondaryo viloyati, Termiz shahar. Vazirlik hokimiyat 2018-ga tayyorgarlik. Yangi yilga tayyorgarlik. Hamma xursand. Beraman hosinga. Biz bugun yangi 2018 yilni kutib olish anaqasidamiz. Tez kunlarda 31 dekabr keladi. Men bu fursatdan foydalanib o'zimga, do'stimga, do'stimga, oilasiga, hammasiga baxt, saodat, yangi yilda yangi orzu, yangi quvonchlar, hammasi yangicha bo'lsin xohlayman. Rahmat. YouTube-ga qo'yib yubormang endi. Mashhur insonning o'zi shunday ekan. YouTube-ga qo'yiladi shuni. Qo'ymamaydi. Hammada bayram kayfiyati yaxshi. Nimaga? Tinchlikmi? Yo'q, nima qilasiz, yurib ayta. Bo'ldi, buncha video qoldi. Birinchi qism tugadi.